Xorazm viloyat Xonqa tuman 7-son bolalar musiqa san'at maktabi an'anaviy cholg'ular dutor cholg'u bo'yicha 4-sinf o'quvchisi Rustam va Mardonaning bolalar musiqa san'at maktablari o'quvchilarining Muhiddin Qoraqopov nomidagi respublika tanlovining yakuniy bosqichiga tayyorlagan ijro dasturi. 1. Tasnifi va garduni Navo, Shashmaqom, Navo maqomi mushkulot qismidan. 2. Qo'shtor, O'zbek xalq kuyi. 3. Nolish, Komiljon Jabbarov musiqasi. 4. Ilg'or, Xorazm doston yo'llaridan.